Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Sizlar bilan men Tursunim Zohidjon. Mana bugun sizlar uchun yangilik domik uylarni tayyorlab qo'ydik. Videomiz davomida bu domik uylarimizni sifati, o'lchamlari, qanday sharoitlarga ega, barchasi haqida to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Bu sizlar uchun bunaqa video qo'yganimiz yo'q edi, yangilik bo'ldi biz uchun. O'rtachasi bor, oddiy bor, komfort bor, barchasini chiroyli holatda obzorini ko'rib chiqamiz. Cho'llarga yoki shu uzoqroq joylarga, dachaga, mana xonalardan qo'yib qo'ysangiz ayni muddao bo'ladi. Hozir shuni ham yo'lga qo'yildi. 6 metrli konteynerlarimiz yaxshisini tanlab olib, mana shu holatda keltirilgan. Mana bu ko'rib turganimiz oddiy, ya'ni eng oddiy mana shu. 4 metrga 220. Bu tarafda ombori ham bor. Mana bu ko'rib turganimiz dekor plus bo'lib qilingan. Issiqlik, sovuqlik tizimlari, issiq sovuq o'tkazdirmaydi, ya'ni ichiga minimalta qo'yilgan. Ha, uni ham ko'rsatib o'tamiz. Ko'rib turganimizdek, mana deraza eshiklari bor. Juda ham yaxshi eshik romlardan qo'yilgan va to'klarni ham 220 ga qo'yib qo'yilgan. Ya'ni tarmoqqa ulasangiz bo'ldi. Hamma tizimlari ishlaydi. Mana ko'rib turganimizdek, razvedkalari, pulchatirlar, barchasi chiroyli holatda qo'yilgan. Mana shu qismlarni tarmoqqa ulab qo'yishingiz kifoya. Demak, 4 metrga 220, bu tarafda ombori bor. Ko'rib turganimizdek, bu tarafda bu narsalar saqlab qo'yishingiz mumkin. Baliq ko'llariga yoki cho'llarga, ishxonangizga, dachaga, hamma joyga qo'yib qo'ysangiz bo'laveradigan tayyor uylar. Ombori mana o'zini eshigini yopib qo'yishingiz kifoya. Demak, mana shu 6 metrli konteynerimiz eng oddiy holatdagisi $1600 deyishyapti. Ko'ngillar qo'yib 1550 dollarga kelishib qo'ydik. Yana telefon qilsangiz albatta uncha-muncha savdolashib kelishib olishingiz mumkin bo'ladi. Xudo xolasa sifati zo'r ekan. Xo'p, endi oddiyroq varianti mana ikkita romi bor buni. Ikkita eshigi, mana eshiklari juda ham sifatli qilingan. Mana pastlarini ko'rib turganimizda Lenonlar yopishtirib qo'yilgan. Dekor plus. Tepasi plastik, bu taraf dekor plus. Tarmoqqa ham shunday kulchatirlar qo'yib qo'yilgan. Bu ham juda ham sifatli. Bu magazinlarga ham bo'laveradi, sartaroshxonaga ham bo'laveradi. Tayyor holatda siz stollarni qo'yib olsangiz bo'ldi. Ya'ni mebellarni qo'yib olsangiz, xohlang bir do'kon qilib qo'ying yoki qandaydir ofis qilib qo'yishingiz mumkin. Hamma narsaga xudo xolasa yaxshi effekt beradi. Mana kulchatirlar ham bor, suvetlarni qo'yib qo'yilgan. Bu 570 ga 220. Bunimizning narxi $1800 deyishyapti. Albatta telefon qilsangiz, uncha zo'rlab kelishtirib berishlari ham mumkin. Mana sifati xudo xolasa yaxshi. Xo'p, eng komfort mana bu joyda ko'rib turganimizdek. Bu ham xudo xolasa yangi ishlarni boshlashdi. Siz istagan dizaynda ham mana 6 metr konteynerlar qo'yib qo'yishibdi, qilib berishlari mumkin. Mana buni ko'rib chiqamiz. Mana gilamlargacha yozib qo'yilgan eng komfortli, eng toza dekor plastardan ishlatilgan, tepasi plastik bo'ladi albatta. Mana bu xona. Albatta kravatni qo'yib, qorovulxona qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana bu joy esa kichkinagina xonasi bor, ana. Bu sanuzel. Mana bu joyda rakovinalari bor. Ko'rib turganimizdek, Aristonlar qo'yib qo'yilgan Royal kompaniyasidan. Mana bu joyda dushi bor, mana yopib qo'yishingiz mumkin. Xudo xolasa yaxshi sifatli holatda mana hojatxonalari ham bor buni. Ko'rib turganimizdek, barchasi jihozlangan, tayyor holatda. Dekor plus. Kanalizatsiyalari bor, shunday tashqariga olib chiqib qo'yilgan. Ulab qo'ysangiz tarmoqqa bo'ldi. Mana buni tarmoqqa olinganda barcha kulchatirlarimiz ishlaydigan qilib montaj qilishgan. Xudo xolasa yaxshi ish beradi. Ya'ni tufta narsalardan ishlatilmagan eng sarasidan, ya'ni yangi ish boshlashdi. Mana ko'rib turganingiz eshiklar ham oldi qochdi bas. Eng yaxshilarini ishlashga harakat qilishgan pul kaltlari bilan bor. Buni narxini $2300 deyishyapti. Tayyor uy. Yanada kelishtirib berishlari mumkin. Telefon qilsangiz mana kabellarni chiqarib qo'yilgan. Issiqlik, sovuqlik tizimlari albatta juda ham chidamli deyapti. Javob beramiz deyapti. Ya'ni mana shunday
Ko'rib turganimizdek minivator deylar ekan. Issiq sovuqni o'tkazmaydigan stekkalar vata qichitadi. Bu qichitmaydigan ekan, shundan ishlatishgan. Hamda pokaklardan ham qo'yilgan. Rekalarni ham ko'rib turganimizdek yaxshi rekalardan foydalanishgan. Sifati xudo xolasa zo'r. Demak, yana qaytadan eslatib o'tamiz, hurmatli kuzatuvchilar. Buni eng oddiyroq, soddaroq varianti 4 metrga 220, orqasi ombori bor. 1550 dollar qilib berishar ekan. Polniy magazin yoki sartaroshxona qilishingiz mumkin. Hamma joyi endi hapshipka qilingan holatdagisi 1800 dollar va hammom, tualet, hojatxonalar bilan bor. Eng komfort esa 2300 dollar. Kimga shunday domik mahsulotlari kerak bo'lsa, domik uylarimiz kerak bo'lsa, aloqaga chiqarsa, birinchi qo'l holatda albatta yetkazib beradigan shoplar ham topib berishadi. Buni kommentariyalarda juda ham ko'pchilik yozgan, telefon ham qilishgan, domiklarni ham chiqaring deb talablarga binoan chiqaryapmiz. Albatta qo'ng'iroq qilsangiz, ishlaringizni chiroyli holatda bitirib berishga harakat qiladi. Hurmatli kuzatuvchilar, videoga like bosishni va shunaqa domik istab yurgan akalarga yuborib qo'yishni esdan chiqarmang. Siz bilan men Tursun Zohidjon bo'ldim. Keyingi videomiz albatta siz uchun bo'ladi. Bizdan uzoqlashmang. Rahmat barchaga.